Ben Rahimov Babacan. Avval ixtisoslashgan maktabda, davlat maktabida o'qiyaman va Target International School'da hazırda okuyamam. 6. A sınıfıda tinçlik filaladı. Ben evvelki maktabımda ben matematikini en yakışık olardım. İngiliz dilini yakışık olardım. Bu yolda avzal tamamı yakışık ki başka maktablardan avzal tamamı. Bu yolda asosiy fanlar otuladı. İnformatikini örneğe dizayn, IT otuladı. Arab dili otuladı. Başka maktablarda ise onu kıyamaz. Ve bu Toshkent'deki bitti biznes maktabı olup, bu yolda fakat asosiy fanla o'rgatiladi. Avvalgi maktabımda fakat matematik, ingliz tili ve robotexnika fani informatika bo'lib o'tilardi. Ki rasm chizishlar bo'lardi. Yo'da berishgan, bilimni berishgan, lekin avval yo'da bolalar tarbiyasi ancha yaxshi bo'lmagan. Ki o'qituvchilar ham unaqa yaxshi o'tolmishmagan. Lekin ayrim o'qituvchilar yaxshi bo'lgan. Yo'qda avval ingliz tilim elementary edi, hozirda pre-intermediate man. Va matematika ham bu yoqqa kelib juda o'sdi. Yaxshi o'rgandim. Boshqa fanlarni ham, mental arifmetika. Men matematikan hozir ustozim Muzaffar ustoz. U kishi qo'shimcha pre-SAT darslarini ham o'tadilar. Bu pre-SAT bu Amerikancha ders bo'lib, matematika dersi bo'ladi. Yo'qda 5-sinf sinflariniki bor, 6-sinf sinflariniki bor, bo'lim-bo'lim bo'lib o'tiladi. U haftada 3 kun bo'ladi. 4 kun esa matematika bo'ladi. Ingliz tilidan ancha kuchaydim. Mental arifmetikada olimpiadalarga qatnashdim. Hozirda mental arifmetikada Yusuf ustozda ta'lim olaman. Ve matematikadan ham ancha o'sganim sezdim. Detention bu, bola agar ders qilmasa, o'qituvchilar u bolani tutoriga topshiradi va o'sha darsda qoldirib, o'sha darsini qilib ketadi uyga. Yoki o'zi xohlagan bola xohish bilan o'sha yoqqa qolib o'zini darsini qilsa bo'ladi. Detentionni afzal tomoniki, u yomon narsa emas. U o'z ustingizda ishlash yaxshi tomoni juda ko'p. Boshqa maktablarga aytsak, bu narsa yaxshiroq fikr detention bo'lishi. Chunki bilamizki, davlat maktablarida bolalar bilim olishi juda past, o'qitish tizimi juda past va ular qolishi shart deb o'ylayman, chunki ular o'zidan ustida ishlashi kerak. Stipendiya tizimi haqida gapirsang, stipendiya tizimi bolalarni o'stirishga harakat qiladimi yoki bo'lmasa bir-biridan naborot xafa bo'lib qoladimi yoki kerak emasmi? Stipendiya deganda men yaxshi deb o'ylayman, chunki stipendiya berganingizda masalan bitta aloqa bola oldida u sal bilimi pastroq bola ola olmadi. U bola aytadi, o'ziga maqsad qo'yadi. Men keyingi oyni stipendiyasini olaman deydi. Keyin qarabsizki, u bola o'qishni boshlaydi. U bolaniki u ham o'qishni boshlaydi, lekin o'zi sezmaydiki, men oldim bo'ldi deydi. Baribir bolalar maqsad qo'yib qo'yadi unga. Stipendiya yaxshi deb o'ylayman. Shu rostana masalan sinfdan kimdir stipendiya ola olmay qolgan taqdirda ham bitta sinfdoshi oldi, lekin uni boshqa sinfdoshlari ola olmadi. Lekin ular olgan narsa o'sha orada o'zini bilimini kuchaytirib olgani qoladi. O'zi stipendiya berishdan ham asosiy maqsad kimnidir rag'batlantirish emas, stipendiya orqali hammani bilimini o'stirish. Bu yerda orqada asosiy turgan narsa boshqalarning bilimini o'stirish. Bobur, endi kelajakdagi maqsadlaring haqida gaplashsak, o'zing qanday universitetga kirishdi, qanday kasb tanlashdi, nimaga aynan shu kasb tanlashdi, o'zingga reja qilib olgansan? Keyin birinchi qaysi qanday universitet tanlading? Hozir qaysi fanlarni kuchli o'qiyapsan? Shuni gaplashsak. Meni asosiy kasbim bu biznesmenlik kasbini qilmoqchiman. Bu yerda yaxshi tomoni borki, Target International School'ni bu yerda 11 sınıfta tugatgandan so'ng Target Consulting xizmati bor. Bu yerdan men o'zimda yoqadigan universitetlarni tanlashim mumkin, topshirishim mumkin imtihon. Meni eng yoqtirgan universitetim bu Harvard. Men Harvardga grant asosida kirish niyatim bor va maqsadim va asosiy orzuyimdan biri bu biznesmen kasbini olish. Biznesmen kasbini olishdan maqsadim
ishsizligini yo'qotish, masalan, odamlarga ish berish, ishsizligini kamaytirish. Va o'zimni korxonalarimni yaratish. Seni chet elga borishingda yoki chet eldagi universitetlarda o'qishingda targetning ahamiyati bormi sen uchun? Qanday imkoniyatlar yaratadim? Chunki bu orzularimni albatta target menga yordam beryapti. Ko'p ishlarda target albatta yordam beradi. Keyin men bu targetda o'qiyotganimni bitta plusi shundaki, men bu yerda biznes treninglar bo'lib o'tadi. Biznes treninglarda qatnashyapman va biznesni daraja bo'yicha o'rgatilyapti. Bu yerda biznes, ya'ni biznes bo'yicha dars o'tiladi. Biznesni tushuntiriladi. U biznes ustozimiz albatta bizaga o'rgatiladi. Biznes fanidan o'rgatishadi. Biznesni o'rganamiz. Boshqa sinfdoshlaringa, masalan, to'g'ri, seni uyingdagi sinfdoshlaring ham bor, lekin ayrimlari borki, hali o'zi uchun to'g'ri maktab tanlashni bilmaydi, to'g'ri ustoz tanlashni, qaysi fanda o'qisam ekan, vaqtimni qanday taqsimlasam ekan, deyishdi bilmaydi. Sen ularga nima degan bo'lar edi? Qanday vaqtini taqsimlasin, qanday to'g'ri maktab tanlasin, o'zi uchun atrof muhitni qanday tanlasin? Men ularni majburlamayman, ya'ni aynan biznes sohasini tanlashga. Chunki odam avvalo o'zini yoqtirgan ishini tanlashi kerak. Agar biron kishi uni majburlasa, masalan, shu fanga ishlaysan, shu doktor bo'lasan yoki o'qituvchi bo'lasan desa, odam bola hech qachon o'zining maqsadlarini erisha olmaydi. Faqat shu bo'yicha ketadi va majburlanadi, ki u bilim olishni ham xohlamaydi. Men aytmoqchimanki, odam o'zi xohlagan kasbda olsin va o'ziga yoqqan fanlarni olish kerak. Ya'ni majburlab o'qishni maslahat bermayman. Baribir ta'lim olayotganda atrof muhiti nasib bor-ku, lekin qara, majburlab o'qimaydi. O'qigisi kelyapti, lekin o'zi uchun atrof muhit qila olmayapti. Sen aytki, atrof muhiti o'rni bormi? Masalan, sen bilim olayapsan, sen atrofingda do'stlaringda senga ta'siri bormi? Agar u bola yomon muhitda turibdi hozir, o'qigisi kelyapti, lekin atrofidagi bolalar o'qimaydi. Bu yerdan chiqib ketish kerakmi yoki qolaverib o'zi harakat qilaversinmi? Muhit albatta katta o'rni bor, chunki to'g'ri aytdingiz, hozir bolalar juda tarbiyasi buzuq bo'lib ketyapti. Aynan masalan, bitta gap bor, faqatgina 13 ko'p 2-chilarni orasiga kirib bo'lib qolsa, bir o'zi aloqachi bo'lib qolsa, u bo'lmaydi, hech qachon o'sish ham bo'lmaydi. U sinfida o'rni ham bo'lmaydi, o'zini o'rni bo'lmaydi, hamma uni ustidan kuladi yoki yoqtirmagandek qiladi. Men maslahat beramanki, u yoqdan chiqib, o'ziga yoqtirgan maktabga kirib o'qishdi. Chunki muhit juda katta narsani o'rgatadi. Unda sizga rahmat. Bo'ldim. Keyin umuman boshqa ota-onalarga ham aytgan bo'lardim, masalan, targetdagi o'quvchilar hozirdan katta bo'lganda pensiya olish haqida o'ylamaydi. Ota-onalar ham shu narsani o'ylab ko'rish kerakki, katta bo'lganda farzandim qancha pensiya oladi yoki yaxshi o'qisa, yaxshi joyda ishlasa, bolam ko'proq pensiya olasan emas, yaxshi kadr bo'lasan emas. Prosta fikr bersin, bolam yaxshi kadr bo'lasan emas, yaxshi kadrlarni boshqarsang-chi, diploming bo'lsin emas, diploming borlarni boshqarsang-chi deb tadbirkorlik qilish imkoniyatini ham aytib o'tsa, ancha yaxshi bo'lardi. Zo'r kadrlar ishlatish uchun zo'r kadr bo'lish hojati yo'q. Yoki zo'r aytishniklarni boshqarish uchun zo'r aytishnik bo'lish hojati yo'q. Senga rahmat. Rahmat sizga. Target International School. Improve your self-value.